O'quvchilar, gapirmay turinglar, direktor telefon qilyapti. Direktor telefon qilyapti, o'quvchilar. Alo. Assalomu alaykum, hurmatli direktor. Rahmat, rahmat. Ha, yo'q. Ha, birinchi sinflarga javob beramizmi? Ha, dam olishadimi? Ha. Ne? Ha, 3 kungami? 3 kunga dam olishadimi? Ha. Bo'ldi, bo'ldi. Hozir javob berib yuboraver, demak. Ha, hazillashdingizmi? Lekin taslim bo'lmaymiz, Xudoga shukr qilamiz. Bor yo'g'i bu yengil shamol, buni yengil shamol deb hisoblaymiz. Oldinda bundan da battar bo'ronlar keladi.